bu zarbul masal unvonil bayon degan kitobda keltiriladi bedana bolalarini uchirma qilgandan keyin nasihat qildi bolajonlarim endi onamiz og'zida bizga nasibamizni olib keladi deb kutmanglar endi qanot chiqazdinglar o'zinglar uchadigan bo'ldinglar endi meni nasihatim sizlarga tinglanglar nasihatimga amal qilsanglar bu musaffo osmonda uchib yerdan rizqingizni terib yeb yurasiz qiynalsangiz ham har joy har joylardan topib oz bo'lsa ham bitta ikkita topib qanoat qilib rizqingizni yeb yuring bir xil joyda ko'pgina sepilib yonida suvlari ham qo'yilgan bo'lsa bormang u odamzod degan bir toifa borki qushlarga tuzoq qo'yadi ko'pgina sepib qo'yadida o'sha yerga qo'nib o'sha donidan yeyishingiz bilan domiga ilinib qolasiz yo butun umriga qafasga qo'yib sizni yig'ingizni eshitib işte, maza qilib o'tiradi yoki so'yib shor va qilib ichib yuboradi yoki o'zingizga o'xshagan bir bedana bilan urishtirib rohatlanadi ming al hazar ming al hazar unaqa ko'p sepib qo'yilingan joylarga bormang shuni ona bolalariga nasihat qilib bolalariga oq potiha ber bir bolasi bu yoqdan cho'qib uchib yurdida bir payt bunday qarasa o'sha qiynalib topib yurgan narsasi ko'p turibdi bir joyda yonida suvlar ham hamma narsa yaxshi bildi onam aytgan tuzoq shu bo'lsa kerak dediyu bitta cho'qiyman dedi bitta cho'qiganimda domga ilinmasam kerak deb bitta cho'qivdiki u qiynalib topib yurganidan shirinroq totib ketdi bu ikkinchisini soo'qidi uchinchisi to'rtinchisiga ketuvdika lop eytib domga ilindi bedana ovoz kelib qo'liga bedanani olganda bedana ha beamalligim qursin a beamalligim qursin boshimga baloga o'zim sabab bo'ldim dedi bedana ovoz hayron bo'ldisan gapiradigan bedanamisan ha gapiraman man endi qafasingga qo'yib mani qul qilib yig'imma eshiti yotasan yo o'zimga o'xshagan bilan urushtirasan yo sho'rva qilib ichib uborasan so'yib shu uchovidan bittasini qilasan qilasanda yo uchta nasihatim bor shularni eshitasanmi bedanavoz bedanaga qahat kelganmi san nasihatingni eshitsam eshitiy qani ayt nasihatingni birinchi nasihatimni kaftingni ochib turasan kaftingda aytaman ikkinchisini uchib daraxtda aytaman uchinchisini uchib ketayotib aytaman bo'pti deb bedanavoz qo'lini ochdi bir silkinib bedana o'ziga kelib oldida qo'lingdan ketgan baxtga hech qachon pushaymon bo'lmagin ketgan narsani qaytarib olaman deb obro'yingni tushirmagin ketgan ketadi ko'p odam ketgan baxtimni qaytaraman deb obro'sini tushiradi bir kasalga uchraydi ollohga qo'y sabr qil olloh o'zi yana qaytarib beradi dedida fir etib daraxtga qo'ndi sizlar insonsizlar olloh sizlarga aqlni juda katta bergan bir gapni eshitsang aql torozingga qo'ygin to'g'ri kelsa qabul qil ho'kiz tug'ibdi desa ishonib ketavermagin bir inson to'g'risida bir gap gapirsa ishonib ketavermasdan xudo bergan aqlga bunday taroziiga qo'yib shu gap rostmikan shu mani do'stim mani ketimdan shunday ig'vo qilganmikan rostmikan yo bu bo'htonmikin bir odamni yomonlasa qo'shilib g'iybatiga qo'shilib ketavermagin bir masala eshitsang oyat hadisga to'g'ri keladimi kelmaydimi buni bir o'ylab ko'rgin oyatda bormi hadisda bormi gaplar ko'p betayin gaplar ko'p asosi yo'q gaplar ko'p o'sha so'zlarni hammasini o'ylab asosini qilib keyin ishongin devdi bir sinab ko'riy dedida bedana ham ey bedanavoz mani so'yganingda qornimni yorganingda tuxumday govhar bor edi ichimda butun bir shaharni sotib olarding u gavharga dediki bedanavoz o'zini o'zi urib ko'taravurib voy man nasihatingni tinglamay so'yib gavharingni olmaymanmi xudo bergan ekan uch yil o'tiribman deb yig'labdi bar ancha o'ziga yig'lab kelib bo'pti endi uchinchisini aytib qo'yaqo ey beamal man bir marta beamal qilib baloga yo'liqib zo'rg'a qutuldim san hozir ko'zimni oldida ikkita nasihatga amal qilmading qo'lingdan ketgan baxtga pushaymon bo'lma desam şey yarim soat o'zingni urib mana bu yerda yig'lading ikkinchisi man bedana bo'lsam manda govhar nima qiladi nodon shu aqlingga sig'madimi ha bo'pti uchisini ayt yo'q beamallarga so'z zoyi so'z bekar. ahmoqlarga tentaklarga nasihat qilaman gap tushuntiraman deb ko'p odam kuynadida lekin aslida johil unga ham saddiy bir gulistonda bir narsani keltiradilar hindistonni o'rmonida bir qurt bo'lar ekan chug'ga o'xshab yaltir yaltir qilib turarekan uni bilmagan odam chug' deb o'ylarekan lekin u qurt maymunlar ham haligi ge... chug' deb qurtni ushlab ustiga yog'ochlarni xodalarni qo'yishib pua gulhan qilamiz tepada buni ko'rib turgan dono to'ti qush oy maymunlar bu qurtbu chug'mas desa bordep bu qurt bu chug'mas bu desa ham ishonmasdi pastga tushib şu, tushuntiri ja ovora bo'lib ketishdi deb pastga tushganda maymunlar to'ti o'ldirib işte. qo'yishdi ahmoqlarga bir narsani tushuntiray desangiz aqli olmaydi sizga dushman ham bo'lib qoladi bir zarar yetkazishni niyatini ham qiladi ilohim parvardigor hammamizni rushni hidoyatda qilsin qarangki tuzoqni qarg'aga qo'ymaydilar tuzoni chimchuqqa qo'ymaydi tuzoni bulbulga qo'yadi chunki bulbulni shirin nolasi bor bulbulni suxani bor qarg'ani qag'irlagani hech kimga yoqmaydida bir bog'bon ham bog'ida ishlab tursa bir bulbul kelib shunday bir chiroyli sayrabdiki bog'bon ishqivoz bo'lib qolibdi ertaga tuzoq olib kelaydi shu bulbulga qo'yib şey. deb ertasiga o'sha bulbul qo'nib turgan daraxtga tuzoq qo'yibdi bulbul tuzoqqa ilinibdi bulbulni olib kelib qafasiga solib endi maza qilib eshitib eshitibyataman desa bulbul so'zlabdi odamchasiga ey bog'bon endi uyingni vakili bo'ldim a'zoyi bo'ldim senga ham bir yaxshilik qilib qo'y man qo'nib turgan o'sha daraxtni tagida bir xum oltin ko'milgan ekan man ko'rdim borib kovlab ol rostmikin deb bog'bon o'sha daraxtni tagini kovlasa bir xum oltin chiqibdi xursand bo'lib bog'bon kelib bulbulga bül bulbul juda dono ko'zi o'tkir bulbul ekansan bir savolim bor shundoq ko'zingni o'tkirligi bilan yerni tagidagi xumni ko'ribsan nimaga ro'parangda turgan qo'poldan qo'pol tuzog'imni ko'rmading shakkoklik qilma inson seni domingga ilinish seni uyingda qafasingda turish bu meni taqdirimda bitilgan taqdirdagi bor ishga zukkolik ko'zi o'tkirlik chaqqonlik ketmaydi manman degan zo'rlar bir yosh bolani ishini qilib qo'yishadi taqdir bo'ladigan bo'lsa manman dono deganlar nodonni ishini qilib qo'yishadi taqdirdan qochib qutulib bo'lmaydi azizlar Mumin musulmonni eng katta bu dunyodagi yutug'i taqdiri azalga iymon keltirishida boshiga nima kun kelsa yaratgan Allohdan deb bilib o'ziga o'zi dalda berib har qanday musibatlarni yengishda